Zulfiya Isroilova 1915-yil 1-mart kunida Toshkent viloyatining O'qchi tumanida hunarmand ishchilar oilasida tavallud topgan. U she'rga, so'zga qiziqishini onasidan olgan desak ham bo'ladi. Chunki uning onasi Zulfiya xonimga juda ham ko'p afsonalar, dostonlarni aytib bergan. Xadicha begim agar hozirgi paytda yashaganlarida yosh shoira yoki olima bo'lgan bo'lardi. Uning ilk she'ri Men ish qizi nomi bilan Ishchi jurnalida chop etilgan va uning birinchi she'riy to'plam kitobi Hayot varaqlari nomi bilan 1938-yilda chop etilgan. Bahor keldi seni so'roqlab, salqin saharlarda, bodom gulida, binafsha labida yerlarda bahor, qushlarning parvozi, yellarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Qancha sevar eding bag'rim bahorni, o'rik gullariding eding maftuna, har uyg'ongan ko'tak hayot bergan kabi ko'zlaringga surtib o'parding.